Yo, what's up hammaga salom bo'ladi, sizlar bilan Flori. Bugungi videoda biz Articraft serverida Climb bilan PvP qilib ko'rdik. Agar bunaqa roliklar sizga yoqayotgan bo'lsa, like, obuna bo'lib, kommentga yozinglar, shunaqa kontentdan ko'proq qilamiz. Oldindan rahmat. Mana Klein men bilan. Sorry. Ha, salomlash. Salom Klein, va bugungi videomizda albatta Articraft serverida maza qilib Florijon bilan PvP qilamiz. Bu videomiz 3 raunddan iborat bo'lib, PvPimiz. Unda bizda Z3 set va bir dona qalqon, Mana, bir dona ko'rsataman. Anaqa qilich. Setting ko'rsatdi. Z3. Setting. Z3. Aha. Maniki Z3. Qanunda boshladikmi? Round one. Fight. Me la fumo, me la fuma. Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto la de nada. Así vienes a mi cama. 1-0 Flori oldinda, ya'ni men oldindaman. Klein 5gacha, 5gacha. bo'lyapti. Manga ham ovqat berib pishirilgan go'sht jonim to'ldirmabdi hozir. Tanimayman, sen kimsan? Sen kimsan? Setimmi? Orajen Travis. Go, короче, biz boshlaymiz. Fast. Round two. Fight. Three, four. Jigar, 2-0 Klein, чисто ez. O'zim yo'qot, uchta. Давай, endi men sani anaqangni o'ynayman. Bo'ladimi? Nimanda? Tamam. Klaviatura мышка saniki. Man bilmayman. San kompyuteringni sur. Round three. Fight. Ha, bu o'tiraman. Rap kubanishi. Мужик нормальный PvP qilgan. San stop. Bo'ldi, stop. To'rtinchi finalni raundlar. Final ham. Yana ko'ramiz ham. Go, go, go. San aytasan-da. Давай. Endi men san. Ha, mayli. Men san. Sani kompyutering bo'lmaydi. Ekran burilib, chuslari boshqacha. Мышка mni to'g'irlaganman men o'zim чувствительность ini. Короче, tushuntiraman. U vaqti Klein mani kompyuterimda o'ynayotgandi, men esa Kleinni kompyuterini olib o'ynadim. Va biza qanaqa qilib PvP qilganimizni ko'rasizlar. Men o'ynayotganim bu Klein, Klein esa man. Final round. Fight. 2, 1. Ustazim surda. To'g'irlab ber. Parte Cristiano! Minus sanga emas, sanga emas. Ele fez de novo! Ele fez de novo! Mais uma vez! Ele é incansável! Ele vence! Vence! E vence! Cristiano Ronaldo! Qoch, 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 qoch. Device dema menga. Qaytib device dema menga. San Qaytib device dema menga. Qaytib device dema. bir qilasanmi? 2, 1. Hammaga rahmat bo'ldi video ko'rganlaring uchun. Bo'ldi va Flori. Sizlar bilan Flori. Xayr, xayr do'stlar. Bye bye, bye bye, ya'ni bye bye.